Azamat, shu kunlarda ijtimoiy tarmoqlarda Qashqadaryoda ota farzandlarini o'ldirish bilan tahdid qildi. Vaziyat shoshilinch chora ko'rishni taqozo etmoqda nomli video tarqaldi. Ko'zingiz tushgan bo'lsa. Albatta, ko'zim tushdi. Ma'lum bo'lishicha, ota o'z farzandlarini o'ldirish bilan qo'rqitib, haqoratlab, ta'ziq o'tkazib kelgan. Xo'sh, nima uchun ota bunday qilgan? Eshit. Yo'q qilaman seni. Xotinim 2020-yil 20-yanvar kuni chiqib ketgan. Bitta opasi 17 tushdi, bittasi 19-chi, bittasi 22-chi kun 20-chi kun chiqib ketdi deb o'ydan Moskvaga ketdi. 20 bir yili 3 kun bo'ldi bunga ketganda. Keyin man mart oyi edi. Man garajda ishdim, tomim ketib qolib ketgan. Kelib o'yib otdim. Qaynam qotilni olib kelib beringlar dedim. Qaynam so'kdilar, sudga berdilar. Keyin adam bir oy o'tmasdan turib, ishdim to'g'risidan ishdi. Ishdimda xotinim shu narsa qaytib keladimi deb keyin aka-ke deb necha marta qilaman, kodga tiqib tayyorlay boshim nomeridan oshdim, telefon qildim yana. Yo'q, foyda dekabrgacha kelamni kutdim, dekabrgacha yo'q, arizam aytishdim, ariza bergan yo'q, yutib kutib yurdim, kelaman deb. Keyman. Tushib olmoqgan shunda, kechirsizlar so'rayman. O'zim bolam bir yil o'tkazdim, bir bola karantinda chiqdi, ikkita mashina olib qoldi. Bunasi qaytarilmaydi, bir marta kechirsizlar so'rayman. Fuqaroning ushbu xatti-harakati bo'yicha 2020-yil 6-oktyabrda Qarshi tumani ma'muriy sudi tomonidan huquqbuzarlik sodir etilgan deb topilib, unga nisbatan bazaviy hisoblashning 3 baravari miqdorida jarima jazosi tayinlangan. Bundan to'g'ri xulosa chiqarmagan fuqaro farzandlarini qiynashda davom etadi. Mazkur holat yuzasidan 2021-yil 21-yanvar kuni Qarshi tumani ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan fuqaro A.R.ga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 110 moddasi 2 qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, unga nisbatan qamoq ehtiyot chorasi qo'llanildi. Ushbu holatlar inobatga olingan holda tuman hokimligi, prokuraturasi, ichki ishlar bo'limi va jamoatchilik ishtirokida voyaga yetmagan farzandlar bobosi va buvisining qaramog'iga olib berildi. Ularga vasiylik tayinlandi. Zulfizar Kamol va Abulqosim Tilovatov, Qashqadaryo yoshlar.